sal qoldi lekin akalar. Bu narsa bo'lardi. Mana shu ko'rib turgan to'nkalarni qurib yotdi, va chirib ketgan, juda ham qattiq. Qancha vaqtda parchalab tashlar ekan, bitta ko'ramiz. Protex brendiniki. Buni qaranglar. Bittada oladi. Protex brendiniki. Hamma narsasi originallari qo'yilgan, juda ham sifatli zo'r. Seplarini qarang, bitta ahamiyat beramiz. Tillarang sep. Juda ham ajoyib ishlangan ekan. Bundan tashqari Cofix brendiniki ham bor. Buni ham bitta alohida ishlatib ko'ramiz. Ichidan nimalar chiqishini bitta yaqinroqdan ko'rsating-da. Bundan tashqari yana bitta yasasangiz bo'ladi. Protex ichidan qarang. Sepi, ochkisi, mana bunaqa kulish nabori, svichasi, prokladkalari ham chiqadi zapas. Gilza porshonlarigacha chiqadi. Garantiya taloni, moybochik hamma narsa chiqadi. Yana bitta yasasangiz bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi telefon raqamlariga bemalol aloqalashsangiz bo'ladi yoki kommentariyga ++ni qoldirsanglar. O'zbekiston bo'ylab uylarga yetkazib beramiz. Protex va Cofix brendini mana shunaqa benzopillari bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi.